Prezidentimizning hokimlarga nisbatan aytgan gaplari juda to'g'ri. Avvalo prezidentimiz hokimlarga shu organ tomonidan to'sqinlar ko'p bo'lgani sababli ularga vakolat bergandilar. Ya'ni kimda kim hokimlarga qarshi borsa, bironta hokimni sizdan ish qo'zg'asalaring, menga oldin javob berasizlar deb ularga vakolat bergandilar. Lekin bu vakolatlarni hokimlarni o'zi suiiste'mol qildi. O'zlarining maqsadlari uchun ko'plab ishlata boshladi. Chunki mana hozir bir misol keltirishim mumkin. Namangan tumanida bir tadbirkorga yer berilgan. O'sha yerni bu tadbirkor hokimning qaroriga ishonib urug'lar olgan, chet elga shartnomalar tuzgan. Endi bu hokim bo'shab ketyapti-da, o'rniga boshqa hokim kelinyapti. Boshqa hokim kelib turib, o'sha qarori bor tadbirkor ustiga qarorsiga yana qaror chiqarib beryapti. O'rtada bo'lsa-chi, tadbirkor shartnoma tuzgan tadbirkor qiynalib qolyapti. Mana qarang, hokimlar prezidentning bergan vakolatlarini o'zlari uchun, o'zlarini qarorlarini tasdiqlash uchungina foydalanyapti. Bu yerda agar tadbirkor prokurorga murojaat qiladigan bo'lsa yoki davlat xavfsizligiga murojaat qiladigan bo'lsa, hokimga hech kim chora ko'rolmaydi. Sababi prezident himoyamga olganini fanlarda deb qo'yganlar. Men o'ylaymanki, yetib keldi hokimlarni haqiqatdan o'z vazifalarini nazorat qilishga to'g'ri keladi. Men o'ylaymanki, prezidentimizning bu gaplari juda to'g'ri. Hokimlar bunaqangi vakolatga nima deydi, arzamaydi. Chunki u hokim bo'ladimi, u boshqa tashkil bo'ladimi, baribir ularga nazorat kerak.